Model kurslarni boshqarish tizimi, shuningdek, ta'limni boshqarish tizimi yoki virtual ta'lim muhiti sifatida mashhur. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Karantinda uyda zerikmaslik uchun o'zining sevimli hobbilari bilan, ya'ni mashg'ulotlari bilan shug'ullanib o'tirgan aziz akalarimiz, opalarimiz, tengdoshlarimizga. Bizni uzoqdan kuzatayotgan aziz obunachilarimizga ham barcha-barchangizga rahmat. Yosh kanal bo'lishimizdan qaramasdan bizni qo'llab-quvvatlab, layklar bosib, bizni qo'ygan videolarimizni kuzatib borayotganligingiz uchun barcha-barchangizga rahmat. Hayron bo'lgandirsiz, nimaga model deb boshladi deb. Model bu tizimga ayrim universitetlar o'tgan ekan, men o'rganib chiqdim, ko'rib chiqyapman. Samarqand davlat universiteti, Qarshi davlat universiteti, O'zbekiston jahon tillari universiteti va Urganch davlat universiteti, Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalar universiteti va pedagogika universitetimiz ham yaqinda o'tgan haqida ma'lumot oldim. Shu o'rinda afsus bilan aytaman, mana shunday karantin sababli, koronavirus sababli bir vabo tufayli barchamiz masofaviy ta'lim olishga hozirgi kunda majburmiz va bu yomon ketayotgani yo'q. Hamma uyda o'tirgani bilan yoki darsdan qochish degan holatlari bo'lgani yo'q. Hamma darsga imkon qadar qatnashishga harakat qilyapti. O'zim O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti tele va radio jurnalistika yo'nalishida tahsil olaman va masofaviy ta'limimiz ham o'z o'rnida yomon ketayotgani yo'q. Talabalarimiz, kursdoshlarim, shaxsan tele radio jurnalistikada o'qigan kursdoshlarimiz hech ham bo'sh vaqtini besamar o'tkazgani yo'q. Uyda o'tirib ham xabarlar jo'natib, mana Ayon TV'da kuzatayotgan bo'lsangiz, kun yangiliklari dasturini yo'lga qo'yganmiz. O'zlari qiziqib, men ham ishtirok etay, men ham qatnashay, xabar beray, xabarlar tayyorlay deb o'z ixtiyori bilan, o'z xohishlari bilan kelgan kursdoshlarimiz ham bor. Avvalambor ularga barcha-barchasiga rahmat aytaman va siz aziz bizni kuzatib boruvchilarga ham kattadan-katta rahmatimni aytaman. Endi asosiy maqsadga o'tadigan bo'lsam, bu videoni tayyorlashdan maqsad ana shunday model tizimiga o'tgan universitet talabalariga yoki model tizimini yaratgan insonlarga murojaat qilmoqchiman. Azizlarim, iltimos qilardim sizlardan, mana shu tizimdan qanday foydalansa bo'ladi? Qanday foydalanish kerak? U yerda qaysi funksiyasiga nimalar joylashtiriladi? Talaba qachon undan foydalanishi mumkin va qanday foydalanadi, qanday ro'yxatdan o'tiladi? Undan tashqari u yerdagi o'qituvchilar tomonidan joylangan ma'lumotlardan qanday tartibda biz o'rgansak bo'ladi? O'qituvchi bilan qanday fikrlar almashamiz? Qanday savol-javoblar qilamiz? Degan savollar juda ham odamni qiziqtiryapti, shaxsan o'zimni ham. Model tizimiga biz aytamiz, yaqinda o'tishni boshlayapmiz. Hali bizning tizimimizda darslar soni kamroq, berilgan ma'lumotlar soni ham kamroq bo'lishi mumkindir. Lekin shunga qaramasdan bitta narsani bilib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Hamma ham bugungi kunda internetni yaxshi tushunganligi bilan bunday yangi tizimlarni, bunday yangi funksiyalarni o'rganib olishga birmuncha vaqt ketadi. O'rganish uchun hamma ham qiynaladi. O'zimdan misol qilib oladigan bo'lsak, qaysidir yangi programmani o'rganishim uchun YouTube platformasiga murojaat qilaman va YouTube'dan o'rganaman. O'sha qanaqa programma, nimani bossam nima bo'ladiki va qaysi joyiga kirsam o'sha programmani ishlata olaman. Ya'ni video qo'llanma orqali o'rganaman ko'p narsani. Shunday ekan, mana shunday model tizimga biz ko'plab universitetlarimiz, deyarli barcha universitetlarimiz o'tishni boshlayapti birin-ketinlikda. Iltimos qilgan bo'lardim barchangizdan, mana shunday menga o'xshab tushunmay o'tirgan model tizimidan foydalanish, qayerga nimani joylashim kerak? U tayyorlagan prezentatsiyam, ya'ni taqdimotlarimni qayerga joylayman? Qanday joylayman? Qaysi birini bosishim kerak? Va model tizimiga kirib ko'rgan bo'lishingiz kerak, buni kirib ko'rsatib videoda qo'yishim shart emas. Juda bir chalkashliklar ozgina bor deb o'yladim. Balkim tartibli tizimdir. Buni biz tushunmayotgandirmiz, azizlar. Shunday ekan, hammani qiynayotgan savollar bor. Model tizimidan qanday ro'yxatdan o'tiladi? U qanday tizim? Biz u yerda nimalarni ko'rishimiz mumkin va qanday biz o'zimiz tayyorlagan ma'lumotlarni joylay olamiz? Undan tashqari mobil ilovasi bor ekan. Mobil ilovani qanday foydalanadi?
mobil ilovadan qanday foydalaniladi, nimalarni bosish kerak, qaysi funksiya, qaysi oyna nimaga xizmat qiladi? Shu savollar, shu kabi ko'plab savollar bor. Bu savollarga yechim topish uchun birgina sizlardan iltimos bo'ladi. Kimdaki modul tizimini yaxshi tushunsa, kimdir chuqurroq bilar yoki o'sha modul tizimini yaratgan foyda nima deydi? Dasturchilarimizga iltimos qilgan bo'lardim. Mana Toshkent davlat axborot texnologiyalar universiteti ham bor ekan. Ulardan iltimos qilgan bo'lardim. Modul tizimidan foydalanish video qo'llanmasini yaratib berishingizni. Bunga ko'p vaqtingiz ketmaydi degan umiddaman. 1 soat ketar yoki yarim soat vaqtingiz ketar noldan. Ya'ni qanday ro'yxatdan o'tiladi, qayerga joylanadi, o'qituvchi joylagan narsa qayerda paydo bo'ladi va biz o'qituvchi bilan qanday muloqot qilamiz? Umuman olganda, o'sha modul tizimini, funksiyasini qanday ishlatamiz? Mobil ilova va kompyuter orqali kirganda qanday ishlatsa bo'ladi? Shu haqida qisqa bir video darslik tayyorlab berishingizni yoki o'quv qo'llanma tayyorlab berishingizni iltimos qilib qolgan bo'lardim. Bu video barchani tilidan yozildi deb o'ylayman. Uni nafaqat o'zimni dardim, balki internetni tushunmay o'tirgan yoki o'sha internet muammo bo'lib turgan viloyatlarda, hududlarda ham bor bu holatlar. To'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Interneti muammo bo'lib turgan viloyatlarda qanday foydalansa bo'ladi bu tizimdan? Bular haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz juda yaxshi bo'lardi. Keyin esa siz istagan talabingizni qo'ysangiz bo'ladi. Biz agar mabodo o'sha talablarni bajarmasak, darsga qatnasha olmasak yoki biz o'sha programmani, ya'ni o'sha tizimni tushunib olganimizdan keyin qandaydir biz tomonimizdan muammolar bo'lsa, biz tomonimizdan qandaydir darsga qatnashmaslik holatlari yoki vazifat joylamaslik holatlari bo'lsa, unda koyishingiz mumkin bo'ladi. Biz tushunmasdan turib qanday qilib sizning talablaringizni bajaramiz? O'zingiz o'ylab ko'ring. Shunday ekan, bugungi videomiz tugadi. O'z fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring va kimlar haqiqatda modul tizimini tushunmayotganlar bo'lsa ham, modul tizimidan foydalana olmayotganlar bo'lsa ham yozib qoldiring so'z isboti bilan bo'lish uchun. Like bos, ko'proq like bossangiz video tarqalishi osonroq bo'ladi va tegishli joylarga mutasaddi rahbarlarimizga yoki modul tizimini yaxshi tushungan talabalarimizga yetib borishi osonroq bo'ladi va bizga tez kunlarda modul tizimidan foydalanish video darsi keladi degan umiddamiz. Xayr, salomat bo'ling azizlar. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Ayon TV kanalini kuzatishda davom eting. Kun yangiliklaridan tashqari bir qancha loyihalar o'ylab qo'yganmiz hali. Karantin paytida zerikmaysiz, bizni kanal bilan albatta sizga foydali bo'lgan bir qancha videolar tayyorlab qo'yganmiz. Kun sayin kanalimizga joylab boramiz. Xayr, salomat bo'ling. Kamchiliklar bo'lsa, aybga buyurmaysiz. Birinchi video blogimiz. Xayr.